Birinchi qavatdan bankskiy dom qidirayotganlarga juda ham zo'r variantimizga kelganmiz. Remontlarini qaranglar, juda ham a'lo darajada kupe eshiklar qo'yilgan. Balkonlari ham 220 ga, o'zi ham 7 metr bo'lsa kerak. Juda ham a'lo darajada sifatli remont qilingan xonadonimiz. Umumiy maydoni 66 kvadrat. Birinchi qavat, главный vходdan kiraverish eshigimiz, kattagina prixoshkamiz bo'ladi. Sirazi chap qo'limizda ko'rishinglar mumkin. Bu yerda sanuzulimiz совмещенный bo'ladi. Va bu yoq xonamiz, kattagina spalniy xonamiz. Hop, keyingi xonamiz detskiy xona qilingan mana, ko'rayotganingizdek. Va bu yoqda kattagina zal xonamiz mana. Zal xonamiz ham anchagina katta ekan, oddiy planirovkaga qaraganda. Bu yoqda balkonli zonamiz mana. Kuxnya balkonga ko'chirilgan, chunki juda ham katta TV zonalar va stolovoy zona qilingan. Umumiy maydoni 66 kvadratdan iborat 4 qavatli bankskiy domimizning birinchi qavati joylashgan bo'ladi. Narxini sirasi aytib o'taman, narxi $83,500 qo'yilgan o'rtoqlar. Juda ham sro'ychi narx. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Yunusobod tumani 9-kvartal, shundoq Kanechkani ko'pchilik biladi. Kanechkada joylashgan bankskiy domimiz bo'ladi. Yaqinlarga maksimum tarqatib qo'yinglar. Like bosish esinglardan chiqmasin. Uy-chuv, sizlar uchun maxsus salomat bo'linglar.